Musa payg'ambarda bir rivoyat bordi. Kunlarning birida chiqib Allohdan so'rab, Alloh, bandalaring orasida meni aziz mukarram qilib yaratding. Kelajakda meni joylarim jannatlardan tayinlading. Lekin menga aytchi, jannatda do'stim kim bo'ladi? Qadrdon birodarim, mehribonim, qo'shnim jannatda kim bo'ladi Alloh desa, Alloh aytdi, Musa, seni jannatdagi do'sting, birodaring, mehriboning yer yuzini falon shahrida, o'sha shaharning falon bozorida, qassoblar rassasida bir yosh do'konda o'tirgan qassob yigit jannatdagi do'sting, mehribon, qadrdoning bo'ladi. Ertasiga Tur tog'idan tushib Muso payg'ambar haftalab, oylab yurib xullas kalom u shaharni borib topdilar. Sekin bir rassalarni kuzatib borib, qassoblar rassasidan kelib uzoqdan tikilib qarab, bir yosh do'konda o'tirgan yigitga ko'zlari tushibdi, yuraklari shig' etib sekin oldiga borib, kimlarini aytmabdilar, o'g'lim, assalomu alaykum. Men bir uzoqlardan kelgan musofir odam, keling otaxon, musofirman dedingiz, musofirning duosi ijobat bo'ladi. Endi siz uyimda bir piyola choy tayyorlab keldim, bormasangiz bo'lmaydi. Muso payg'ambar uyga borib, ko'rpachaning ustiga o'tirib turib, dasturxonlarni yozib, noz-ne'matlarni qayta otaxon oling, marhamat deb, o'sha uyni bir burchagida baland shibda belanchakka o'xshagan bir narsani boylab qo'ygan ekan. Sekin borib arqonni mundoq tushirsa, ichida ikki buklab o'tirgan bir onaxon o'tirgan ekan. Qassob yigit onani ko'tarib ko'rpachaga o'tkazib, yuzlarini kelinki yuvib tarab, noz-ne'matlarni yetiribdi. Ona yeb oxiri bir nimalar shipillab yana haligi yigit onaxonni yana o'tkazib, yana balashibga olib ilib qo'yib, otaxon olyapsiz deb sekin Muso payg'ambarni olib kelsa, Muso payg'ambar sekin haligi qassob yigitdan so'rabdilar, o'g'lim, bu uyindagi baland burchakka osilib turgan onaxon kim bo'ladi? Ey ota, bu onaxon meni 9 oylab ko'kragida ko'tarib dunyoga keltirib, allalab ishqisholab barkamol qilgan onang zolim bo'ladi. Nimaga u kishini tepaga ilib qo'yibsiz? Pastda o'tirsalar bo'lmaydi. Otaxon, ko'rib turibsiz-ku, bu uyda mendan boshqa zot yo'q. Men har zaman ishga boraman. 1-2 marta ishga borib qaytib kelsam, onaginam dumalab, jarni bo'yiga yetib qolibdilar. O'sha yoqqa jarga tushib ketmasinlar deb onamni o'sha tepaga ilib qo'ydim. Baraka toping. Boya onangizga non, tuz berdingiz. Bir nima deb shipalladilar. Nima deb duo qildilar. Otaxon, onam meni doim bir xil duo qiladilar. Ey Alloh, vaqt soati kelib o'g'lim ham bu dunyodan ko'z yumganida shu o'g'limni Muso payg'ambarga jannatlarga birodar, do'st, qo'shni qilib, meni onam doim bir xil duo qiladilar desa, Muso payg'ambar tikilib turib yigitga, muborak bo'lsin o'g'lim, onangizning duolari ijobat bo'libdi. O'sha Muso payg'ambar men bo'laman, Allohdan vahiy keldi, siz qo'shni bo'larkansiz. Mana onaning duolari ijobat bo'lgan.